روح طوالي في يوم. Ruhta o zaman evolüsyonu gelişmeden önce yaşıyorlardı. O zaman takdirini utamadan önce yaşıyorlardı. Dini tamamlamak için takdir, ilmi tamamlamak için bu kontrakt. Ruhla uzlaş kontraktı. O zaman uzlaş kontraktı. Ta o zaman uzlaş kontraktını yapılamak için ruh evolüsyonu uçuyorlardı. Evolyutsiyani rivojat qiladi o'zini. Ya'ni o'zini borgan sari rivojlantiraveradi, borgan sari rivojlantiraveradi ruh. Chunki ruh hali birinchi proyeksiyasiga yetmadi. O'zini shaffof holatiga yetmadi. Shu shaffoflikka yetmagunigacha o'zini o'stiraveradi. Chunki ruh shaffoflikka yetishi kerak va ruh abadiy jannatga kirishi kerak. Yaratuvchi bizni jazolash uchun yaratmagan. Bizni ertaga qiynash uchun yaratmagan. Ruh o'zini savollarni yopib boraversin, yopib boraversin, yopib boraversin. Qanchalik qiynalib, qanchalik azoblanib, tozalanaversin, tozalanaversin va jannatga munosib bo'lsin deydi. Diniy tomonlama, diniy kitoblarda qarasangiz, har bitta nima deyiladi? Har bitta mo'min jannatga tushadi albatta deyiladi. To'g'rimi? Har biri jannatga tushadi, hech kim qolmaydi jannatga tushmasdan deyiladi. Lekin shartlik bilan tushuntiriladi. Oldin jazoingni olasan, ammo'dan keyin jannatga tushasan deyiladi. Nimani hisobiga? Vaqtsiz o'tasiz, yo'lingizdan o'tasiz, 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 ruhingizni charxlaysiz, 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 o'zini darslaridan, tajribalaridan o'taveradi ruhingiz. Hammasidan tozalanaveradi ruhingiz. I jannatga loyiq holatga yetib boradi. Jannat bor. Har bitta ruh shunga boradi. Ruh abadiy jannatga munosiblikka boradi. Va undan keyin qayta tug'ilish yo'q. Ya'ni ruh mukammallikka erishib bo'ldi. Mukammal yaratuvchining proyeksiyasiga erishib bo'ldi. Undan keyin inson qiyofasiga tusholmaydi o'sha. Inson ongiga tusholmaydi o'sha. Chunki yaratuvchi ongiga yetib bo'ldi. Mükemmel anlıkta, mükemmellik yetib oldu. Bu pekte o cenneti bola. Ve peygamberlerimiz, ulanı bize ibrat sıfatı verirlerdi, doğru mu? İbrat sıfatı da ulanı hayatı bize görsatırlardı. Yani ulanı anca şüncelik yukarı derecedeli gidin bize görsatırlardı. Numan hesabı ki ulan 100% jannatiylik ularga berilgan. Bor-ku, jannatiyligi aniq bo'lgan insonlar uje ro'yxati bor. Chunki ularni ongini darajasi uje aniqlanib bo'lgan. Ongini darajasi yuqori. Ong jannat ongida. Jannat ongi qanaqa? Jannat ongi shunchalar yuqori o'lchamki unda hamma savollar yechib bo'lingan. O'sha yerda moddiylik rol o'ynamaydi jannatda. Ya'ni shu ong, jannatda ongi shu ong. Moddiylik umuman ishlamaydigan faqat yuqori o'lcham. Faqat yuqori o'lcham. Demak, biz ongimiz
eng yuqori o'lchamga chiqqan paytda jannat ongini o'lchamiga to'g'ri keladi. Faqat biz ongimiz jannat ongini o'lchamga tushmayaptimi, jannatga kirolmay turaveradi. И қайта қабиде эволюционировать қылынуырады. А бізге түшіндіріледі. Дозақта қиналысан, қиналысан, қиналысан да, ана оннан кейін қиналышын евазеге жәнетке барысан деп түшіндіріледі. Йоқ. Тәжірибелерден өтасыз, өтасыз, өтасыз. Рухыңыз пакланып кетуырады, барған сары пакланып кетуырады, ангизі дәрежесі yuqorilashib ketaveradi, moddiylik o'lchamidan umuman uzoqlashib ketadi, umuman moddiylik o'lchamidan chiqib ketadi, kosmik o'lchamlarga chiqib ketadi va undan keyin jannat o'lchamiga yetib boradi. Ana undan keyin biz istaymiz bu yo'qmi jannat, chunki bizni ongimiz boshqa vibratsiyaga tusholmaydi orqaga, faqat jannat o'lchamiga to'g'ri keladi, jannat ongi o'lchamiga to'g'ri keladi.